bugungi darsimiz mikroorganizmlar metabolizmi mikrobiologiya va virusologiya fani bugungi darsimizda katabolitik va anabolitik jarayonlar haqida aerob nafas olish bijish va uning turlari haqida to'xtalib o'tamiz bakteriyalar metabolizmi metabolizm ikki xil tushunchadan iborat bo'lib bu katabolizm va anabolizmni tashkil qiladi katabolizm yoki energiya almashinuvi oziqa moddalari uglevodlar yog'lar nukleen kislotalar parchalanishida oksidlanish reaksiyalari hisobiga energiyaning ajralib chiqishi va atfni to'planishi bilan belgilanadi anabalizm bu jarayonda hosil bo'lgan erkin energiyadan foydalanib reaksiyalarni o'tkazishga asoslangan bakteriyalarda metabolizmning o'ziga xos xususiyatlari bular quyidagilar sanaladi metabolitik jarayonlar yuqori tezlikda borishi dissimilyatsiya jarayoni assimilyatsiyani boshqaradi energiya manbai bo'lib tashqi muhitdan kirgan har xil oziq moddalar xizmat qiladi tashqi muhit sharoitlariga juda tez moslanuvchan har xil fermentlarning turlari qatnashadi reketsiya xlamidiy va mikoplazmalarning o'ziga xos metabolizmi nimalardan iborat reketsiyalarda ko'pchilik makromolekulalarni sintezlay olish qobiliyati yo'q chunki ular hujayra ichi obligat paraziti hisoblanadi xlamidiylar ko'pchilik makromolekulalarni sintezlay oladi hujayra ichi obligat paraziti ativ sintezlanmaydi bular energiya paraziti deb ham olishimiz mumkin Mikoplazmalar sitoplazmatik membrana uchun yog'larni sintezlay olmaydi bular membrana parazitlari deb olishimiz mumkin xo'sh mikroorganizmlar hujayrasiga o'tgan moddalar har xil kimyoviy reaksiyalarda qatnashadi bundan tashqari hujayra uchun hayot faoliyatida ishtirok etadigan kimyoviy moddalarning hammasi metabolizm modda almashinuvi deb ataladi metabolizmda mikroorganizm hayot faoliyati uchun muhim bo'lgan ikki jarayon qatnashadi katabolizm va biosintez biosintez jarayonida atrof muhitdagi sodda birikmalardan makromolekulalar ya'ni nukleen kislotalar yog'lar oqsillar uglevodlar sintezlanadi katabolizm va biosintez bir vaqtda o'tadi ko'pgina reaksiyalar va oraliq mahsulotlar ular uchun umumiy bo'lishi mumkin biosintez asosan ikki funksiyani amalga oshiradi hujayra komponentlari uchun qurilish materiallarini yetkazib beradi ikkinchidan hujayra sintez jarayonlari uchun energiyani yetkazib beradi ba'zi adabiyotlarda metabolizm tushunchasini uch bosqichdan iboratligi aytib o'tiladi birinchi bosqichda oziq mahsulotlari kichikroq fragmentlarga bo'laklarga parchalanadi ya'ni bu jarayon katabolizm deb ataladi ikkinchi bosqichda organik kislotalar va fosforli efirlar hosil bo'ladi bu moddalar oraliq modda mahsuloti bo'lgani uchun amfibolizm deb nomlanadi turli kichik molekulali birikmalardan pirauzum kisata, sut kislota sirka aldegid hujayra komponentlarining qurilish bloklari aminokislotalar purin va pirimidin asoslari organik kislotalar va boshqalar sintezlanadi bulardan polimer makromolekulalar nuklen kislotalar oksillar zapas oziq moddalar hujayra qobig'i va boshqalar hosil bo'ladi bu bosqichlar ya'ni qurilish bloklari va polimerlarning sintezlanishi modda almashinuvining uchinchi bosqichi anabolizm deb nomlanadi har qanday metabolizmning mikroorganizmlarda bo'ladigan jarayonlar ularda boradigan qatnashadigan fermentlarga bog'liq hisoblanadi fermentlar biologik katalizatorlar bo'lib bir vaqtni o'zida minglab reaksiyalarni olib boradi va metabolitik reaksiyalarning asosi hisoblanadi fermentlar ikkiga bo'lib o'rganiladi oddiy fermentlar faqat aminokislotadan tuzilgan murakkab fermentlar oqsil qism va oqsil bo'lmagan qismdan iborat bo'ladi oqsil qismi bu apofermentlar hisoblanadi oqsil bo'lmagan qismi kofaktorlar hisoblanadi Kofaktorlar, metal ionlari kofermentlarga bo'linsa kofermentlarni o'zi vitaminli va vitaminli bo'lmagan qismlarga bo'linadi bakteriya fermentlarida qanday fermentlarni kuzatishimiz mumkin demak bular endofermentlar va ekzofermentlar ekzofermentlar tashqi muhitda sintezlanadi va hujayradan tashqarida boradigan reaksiyalarni tezlashtiradi Enzimlər yerləşməsinə görə periplazmatik boşluqda, sitoplazmatik membranada və sitoplazmada yerləşə bilər. O, hüceyrə içində baş verən jarayonları başqarıb, ular fermentlərin kuytdagi siniflərində altı sinifə bölünəldə. Oksidoreduktazalar oksidləşmə-qaytarılış jarayonlarını başqaradan. Transferazalar radikallar və atomların təşəkkül gidrolazalar suv yordamida moddalarning parchalanishi liazalar moddalarning chuqur parchalovchi fermentlar suv ishtirokisiz izomerazalar substratni izomerga aylantiradi ligaza sintetazalar murakkab moddalar sintezini tezlashtiradi fermentlar biologik katalizator dedik lekin fermentlarning anorganik katalizatorlarga o'xshash xususiyatlari nimada fermentlar faqat imk energetik imkoniyati bor reaksiyalarni katalizlaydi u hech qachon reaksiya yo'nalishini o'zgartirmaydi fermentlar qaytar reaksiya muvozanat holatini o'zgartirmasdan reaksiyani tezlashtiradi o'zlari reaksiya davomida sarf bo'lmaydilar shu sababli fermentning o'zi biror bir, bir ta'sir natijasida parchalanguncha o'z vazifasini bajaraveradi fermentlarning funksional tuzilishi ferment molekulasida faol markazning mavjudligi bilan tushuntiriladi faol markaz substrat bilan bog'lanuvchi qismdir oddiy fermentlarda faol markaz aloqa va katalitik qismlarning funksional guruhlari vazifasini aminokislotalarning faqat yon radikallari bajaradi murakkab fermentlarda esa bu jarayonlarni kafaktorlar bajaradi fermentlarning birlamchi strukturasida faol markazni tashkil etuvchi aminokislota qoldiqlarini joylashishi qizil ranglarda ko'rsatilgan substratni shaklini e'tibor qilamiz demak substrat ferment substrat kompleksi ta'riflanganda fermentning aktiv qismlari birikib substratni qabul qilib oladi nafas olish jarayonlari nafas olish jarayonlarida shakarlar oksidlar, yog'lar va boshqa zaxira moddalari kislorodda oksidlanadi natijada karbonat angidrid va suv ajralib chiqadi bu ajralib chiqqan energiyadan hujayra o'z hayot faoliyatida o'sish va rivojlanishi uchun sarf bo'ladi nafas olish jarayonini quyidagi reaksiyadan ko'rishimiz mumkin glyukoza kislorod yordamida oksidlanganda olti molekula karbonat angidrid va olti molekula suv bilan birgalikda energiya ajralib chiqadi natijada to'plangan energiya atf ko'rinishida to'planadi va hayot jarayonlarida u parchalanib keyingi mexanizmlarda qatnashadi nafas olish jarayoni barcha o'simlik va hayvonlardagi kabi boradi bakteriyalardagi nafas olish yoki biologik oksidlanish energiya hosil bo'lish yo'llariga ko'ra bularni fotosintez nafas olish va bijg'ish jarayonlariga bo'lishimiz mumkin hujayra o'sib rivojlanishi uchun energiyani biokimyoviy jarayonlardan ajralib chiqqan energiyadan foydalanadi fotosintez jarayonida fotosintetik fosforlanish bo'lib bu jarayonda fotonlar energiyasi xlorofil pigmentlar karbonat angidrid sianabakterlar qatnashadi nafas olish jarayonida erkin kislorod va nafas olish fermentlari hayot uchun zarur bo'lgan energiyani ajratib beradigan jarayon hisoblanadi bijg'ish jarayonlari kislorod bilan bog'langan substratlarda chala parchalanish natijalari hisoblanadi turli xil nafas olishda ajraladigan energiyalarni miqdoriga e'tibor beramiz aeroblar olti yuz yetmish olti kilokaloriya anaeroblar bir yuz oltmish olti kilokaloriya bijg'ish tipida o'ttiz kilokaloriya energiya ajralib chiqadi nafas olish tiplari bular obligat aeroblar obligat anaeroblar fakultativ aerob va anaeroblar hisoblanadi va ular o'z navbatda aerotolerant mikroaerofil va kapnofillarga bo'linadi e, havodagi kislorod munosabatiga ko'ra bakteriyalarni klassifikatsiyalaganda quyidagi jadvalni ko'rishimiz mumkin e, aerob guruhlar obligat aeroblar mikroaerofellar va kapnofillarga bo'linadi va bunda taksik kislorodni neytrallovchi fermentlar barchasida ishtirok etadi havoda kislorod bo'lganda obligat anaerodlar o'sadi kislorod bo'lmaganda halok bo'ladi mikroaerofellar havodagi kislorod kamaygan vaqtda ham xa, o'sadi havoda kislorod bo'lmaganda ular o'sa olmaydi kapnofillar havoda karbonat angidritni miqdori ortib ketganda ham o'sadi lekin havoda kislorod bo'lmaganda ular o'sa olmaydi anaerob turlari aerotolerantlar obligat anaeroblar fakultativ anaeroblarga bo'lib o'rganamiz bularda taksik kislorodni neytrallovchi fermentlar turlarga qarab o'zgaradi kislorodga bo'lgan munosabatiga ko'ra aerotolerantlar havoda kislorod bo'lganda o'smaydi lekin o'smaydi lekin o'lmaydi havoda kislorod bo'lmaganda o'sadi obligat anaeroblar havoda kislorod bo'lganda halok bo'ladi havoda kislorod bo'lmaganda o'sadi fakultativ anaeroblar bga ko'pchilik saprofit va parazit bakteriyalar kirib havoda kislorod bo'lganda o'sadi havoda kislorod bo'lmaganda o'smaydi aerob nafas olishda organik moddalar to'liq parchalanadi va ko'p miqdorda energiya ajralib chiqadi oxirgi mahsulot sifatida energiya kambag'al moddalar karbonatangidrit va suv hosil bo'ladi anaerob nafas olish bijg'ish jarayoni organik moddalarning chala parchalanishi hisoblanadi bunda kam miqdorda energiya ajralib chiqib hosil bo'lgan moddalar energiyaga boy mahsulotlar hisoblanadi bular etanol sirka kislota sut kislota va hokazolar bo'lishi mumkin bijg'ish jarayonlari anaerob nafas olish turi hisoblanadi bijg'ish tiplarida spirtli bicjg'ish sut kislotali bichg'ish pektinli bichg'ish moy kislotali bichg'ish metanni bicjg'ish sellyulyozani anaerob yo'l bilan bicjg'ish kabi bir qancha tiplarni ko'rib o'tishimiz mumkin insoniyat kundalik turmushida spirtli sut kislotali bicjg'ishdan keng foydalanadi bu jarayonlarni mikroorganizmlar ishtirokida iş, borishini 1860 ming sakkiz yuz oltmishinchi yilda loui paster o'z ishlarida e'lon qilgan spirtli bicjhg'ish jarayoni achitqi zamburuglari yordamida boradi bunda shakar anaerob sharoitda parchalanadi natijada 2 molekula etil spirt va karbonat angidrid va energiya ajralib chiqadi spirtli bichg'ish jarayonida achitqilar fakultativ anaerob hisoblanadi ular azot manbai sifatida aminokislotalardan peptonlardan ammoniy tuzlaridan foydalanadi achitqalar bir qator vitaminlar bilan o'stirilsa yaxshi rivojlanadi rivojlanish uchun temperatura 4-35 gradus oralig'ida bo'lib vodorod ko'rsatkichi kislotali bo'lganda yaxshi rivojlanadi spirtli bijg'ish jarayonida ajraladigan energiya nafas olishda ajraladigan energiyadan 24-25 yigirma besh marta kam bo'ladi reaksiyadan ko'rib turibmiz gulyukoza spirtli bijg'ish jarayonida ajralib chiqqan energiya 116 yuz teng bo'lsa bu kislorodli muhitda 2810 ming teng bo'ladi achitqilar uchun aerob sharoit zarur bo'lsa spirt vino olishda anaerob sharoit zarur bo'ladi odatda kislorod yetarli bo'lgan vaqtda achitqilar bijg'ish jarayonini olib boradi agar kislorod miqdori oshsa bijg'ish jarayonidan tashqari nafas olish jarayonlari ham sodir bo'ladi natijada bir vaqtning o'zida ham etil spirti ham karbonat angidritni nisbatlari turlicha farq qiladi bijg'ish jarayonida 15% spirt to'plangandan keyin spirtli bichg'ish to'xtaydi chunki ajralib chiqqan spirt achitqilarni zararlaydi spirtli bichg'ishda qatnashadigan fermentlar zemazalar deb ataladi biz quyidagi tablitsada aeratsiyada etanolning karbonat angidridning hosil bo'lish nisbatiga qarasak agar aeratsiya yaxshi bo'lsa karbonat angidridning miqdori ko'payadi agar aeratsiya yomonlashsa bunda spirtning miqdorini oshishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi bijg'ish va nafas olish jarayonlari o'rtasida uzviy bog'lanishni ifodalaydigan sxemalarni quyidagida ko'rishimiz mumkin spirtli bijg'ish jarayonida hosil bo'lgan pirauzum kislota spirt va karbonat ankidritga hosil bo'lishda ikki işte, bosqichda hosil bo'ladi avval pirauzum kislotadan karboksilaza fermenti yordamida karbonat angidritning ajralib chiqishi natijasida sirka aldegidi hosil bo'ladi so'ngra sirka aldegid vodorod ishtirokida qaytarilib etil spirtga aylanadi va bunda vodorodni nad tashuvchisi tashiydi təş va fermentda alkogol degidroginaza fermenti ishtirok etadi süt kislotali bicg'ish Süt kislotali bicg'ish ham tabiatda keng tarqalgan bo'lib sut kislotali bijg'ish jarayonida shakarlardan sut kislotasi maltoza saxaroza bicjg'iydi va natijada muhitda sut kislota ajralib chiqadi Süt kislotali bicg'ishdagi bakteriyalarni ikki guruhga bo'lib o'rganamiz birinchi guruhi faqat sut shakarini parchalaydi bu gomofermenatibiig'ish bo'ladi ikkinchi turi maloza saxaroza boshqa shakar turlarini parchalashi bilan farq qiladi e, ko'pchilik mikroorganizmlar uchun sut tabiiy oziq muhiti hisoblanadi chunki sutni tarkibida bakteriyalarning o'sishi uchun oksillar yog'lar uglerodlar va boshqa moddalar ham uchraydi shuning uchun sutda bir vaqtda achituvchi chirtuvchi moy kislotali achituvchi achitqilar va zamburug'larni mog'or zamburug'larni uchratishimiz mumkin bo'ladi yangi sog'ilgan sut tarkibidagi mikroorganizmlarni miqdorini aniqlashda quyidagi porsiyalar tekshiriladi birinchi porsiyada 1 santimetr kub sutda 16000 gacha bakteriya uchraydi o'rtadagi porsiyada olinganda bir santimetr kubda 480 ta bakteriya uchraydi oxirgi porsiyada bir santimetr kubda 960 bakteriya uchraydi vakevichnin sutni saqlash muddatlarini o'rganishda sut kislotali bakteriyalarni rivojlanishini quyidagi 4 bosqichga bo'lib o'rgandi birinchi fazada chirituvchi bakteriyalar ko'payadi ikkinchi fazada hosil bo'lgan sut kislota chirituvchi bakteriyalarning ko'payishiga to'sqinlik qiladi uchinchi fazada sut kislota ichak tayokchasining ko'payishiga to'sqinlik qiladi to'rtinchi fazada endi sut kislota miqdori ko'payib ketsa bicjg'ituvchi bakteriyalarga salbiy tez ta'sir eta boshlagan bo'ladi sut kislotali bijg'ituvchi bakteriyalarning shakli yumaloq va tayoqchasimon shaklda bo'ladi keng tarqalgan vakillari streptokokkus laktus laktobakterium bulgarikum laktobakterium asidofilumlarni aytib o'tishimiz mumkin bunda straptokokkus laktus shimoliy viloyatlarda laktobakterium bulgarikum janubiy viloyatlarda keng tarqalgani kuzatilgan sut kisotali bichg'ichdan kefir prostakvasha pishloq tayyorlashda sabzavotlarni tuz, tuzlashda seloz tayyorlashda non pishirishda keng foydalaniladi sut kislotali bijg'ish jarayonida fermentlar shakarni murakkab o'zgarishlarga uchratadi birinchi bosqichda fosforlanish jarayoni boradi keyinchalik hosil bo'lgan fosfor glitsinaldigid vodor ham oksidlanib ham qaytarilish natijasida unda sut kislota hosil bo'ladi karam va bodring tuzlashda laktabakterium plantarium va osh tuzidan qo'shiladi e, gamma fermentativ bichg'ish getra fermentativ bichg'ishdan tashqari sut kislotali bakteriyalarda bifida bakteriyali bichig'ish ham amalga oshadi buning natijasida gulyukozadan sirka va sut kislota hosil bo'ladi uni quyidagi reaksiyada ko'rishimiz mumkin bu tipdagi bijg'ishni olib boruvchi sut kislotali mikroorganizmlar odam va hayvonlarning hazm sistemasida uchraydi ular ba'zi antibiotiklar laktolin beverin nizin kabi hamda organik kislotalar hosil qiladi taxminlarga qaraganda organizmlarning ichak mikroflorasining 50-80 foizini tashkil etadi va chirtuvchi kasal tug'diruvchi ichakdagi bakteriyalarning antagonistlari bo'lish ehtimolligi bor E, biz endi pektinli bichg'ish haqida to'xtalib o'tamiz pektin montalarning bichg'ishi tabiatda ko'p uchraydigan bichg'ishlardan turi hisoblanadi chunki pektin o'simliklar to'qimasidagi parchalash mahsuloti hisoblanadi pektin juda murakkab birikma suvda erimaydi kislotali muhitda kislota va uglevodlarga parchalanadi pektin kislotani ba'zi bakteriyalar mog'or zamburug'lari aktinomisitlar hosil qiladi va bularda pektinaza propektinaza pektaza fermentlari aktiv qatnashadi sellulyozaning anaerob yo'l bilan bijishi amelanskiy tomonidan aniqlagan bu parchalaydigan bakteriyalar anaerob sharoit tashkil qiladi bakteriyalarning tuzilishi baraban tayoqchalar shaklida bo'lib ular sellyulyozani moy kislotali bicg'ishga o'xshab bich'itadi natijada sirkay kislota karbonat angidrit metan hosil bo'ladi İkinci bakteriyalar esa sirke kislotə karbonat anhidrid və metanın qornada vodorod hasil çıxır. Metanlı buçuğuşda küp miqdarda karbonat anhidrid, metan və sirke kislotası hasil olsa, may kislotası kim hasilı olunur. Vodorodlu buçuğuşda isə karbonat anhidrid bilan vodorod kim hasilı olsa, may və sirke kislotaları köprak hasilı olunur. bundan tashqari bu joyda valeriad va chumoli kislotalar ham hosil bo'lishi mumkin sellylyozani anaerob yo'l bilan parchalovchi bakteriyalar suv havzalarini chekindilarda ko'p uchraydi tuproqda sellilyozani parchalovchi zamburug'lar aktinamisidl aerob bakteriyalar ham ularni bijg'itishda qatnashadi sellylyoza parchalanishning odam hayoti uchun foydali va zararli tomonlari bor foydali tomoni shundaki yerning unumdorligi oshadi bundan tashqari sellulyozani parchalaydigan mikroblar o'txo'r hayvonlarning ovqat hazm qilish jarayonida muhim rol o'ynaydi dag'il xashaklarning hazm bo'lishini yaxshilaydi zararli tomoni shundaki qog'oz va yog'ochlarning sifatini buzadi ayniqsa merilius avlodiga mansub zamburug'lar qurilishda katta zarar keltiradi e, darsdan maqsad qilib shuni aytishimiz mumkinki metabolizm e, ikki yo'nalish katabolizm va anabolizmning bir biriga uzviy bog'liq va qarama qarshi jarayonlar yig'indisi bo'lib ular hujayrada bir vaqtda turli komponentlarda sodir bo'ladi metabolizm bu genetik belgilangan ketma ket kechadigan jarayonlarning yig'indisi bo'lib unda bir vaqtda o'tadigan reaksiyaning soni xilma xilligi ko'p sonligi va yuqori tezlikda bo'lishi energiyaning to'planish mexanizmi va jarayonlarning boshqarilishi bilan belgilanadi